qizaloq qarovsiz qoldirilganligi va balkonga chiqib, aynan mana shu yerdan ochiq joydan tushib ketganligi aytilyapti. Shunday qattiq zarba bilan mana shu yerga tushdi-da. Mana bu yerdan teshib, bir nima tushib ketdi. Qarasam, shuni yopdi. Qizcha, balacha. İlanım oxirgisi bo'lsa-da, lekin buni oldini olmasak agar o'zimiz, bu kelajakda yana bir holat, noxush holatni keltirib chiqarsa. Juda ham katta ham nobob qurilgan. Rishotkalarda o'zi qimirlash bor-da. Fasadning chiroyli turishi muhimmi yo inson hayoti? Fasad kattalarga kerakdir, biroq odamlarning o'zi ochiq balkondan xavfsirab, uni yopishga harakat qilayotgan vaqtda nega qarshilik qilinyapti? Odamning belidan keladigan balkonlarni ochiq qildirishdan maqsad nima? Bularning qaysi biri inson hayotiga arziydi? Samarqand shahridagi Qorasuv massivida 1,5 yoshli qizaloq 10-qavat balkoniga o'rnatilgan panjara orasidan tushib ketib halok bo'ldi. Qorasuvliklar bunday fojia sodir bo'lishidan doim qo'rqib kelgani va mas'ullarni ogohlantirganini aytmoqda. Kun o'z holatni o'rganish maqsadida bu massivda bo'lib, voqea joyidan reportaj tayyorladi. Mana biz ayni paytda Samarqand shahridagi Qorasuv massivida turibmiz. Bu yerda mana xabaringiz bor, yangi shaharcha, yangi ko'p qavatli uylar. 9-iyun kuni mana shu ko'p qavatli uylarda mana shu 81-chi ko'p qavatli uyni 10-qavatidan 1,5 yashar qizaloq tushib ketgan va xuddi mana bu fasad ustiga tushganligi va pastga tushib nobud bo'lganligi aytildi. Biz bu yerda e'tibor qilyapmiz, boshqa hududlardagi ko'p qavatli uylarga mutlaqo o'xshamagan ochiq balkonlar qilingan. Ayni vaqtda mana shu tepada qay darajada xavfli ekanligini bir bilish maqsadida, chunki aholining aksariyati bu holatdan doim bezillab turishini aytyapti. Shu sababli biz tepaga chiqib balkonni ko'zdan kechirmoqchimiz. Mana biz o'sha balkonda turibmiz, mana shu ochiq balkon. Mana shu holatda taxminan bu yerda aytaylik 2-3 yashar bola ham agar shu ochiq maydonga chiqsa bemalol tepaga chiqa oladi. Qizaloq mana shu yerdan o'sha ozgina muddat o'sha qarovsiz qoldirilganligi va balkonga chiqib, aynan mana shu yerdan ochiq joydan tushib ketganligi aytilyapti. Qorasuvdagi ko'p qavatli uylarning aksariyatida xuddi shunday balkon bor. Avval boshdanoq aytishni istardik, to'g'ridan-to'g'ri podyezd orqali bu balkonlarga chiqish mumkin. Bu yosh bolalar uchun istalgan daqiqada xavf tug'diradi. Ko'p qavatli uylarda yashovchi Mavjuda Kattayeva va holatga bevosita guvoh bo'lganini aytmoqda. Birinchi mana shu orqa varotdan kelayotgandim, oldimda nevaracham bor edi. Men aytdimki, nevarachamga sumkam ko'tarib kir dedim. Keyin ana shunday kelayotganda, shu mana shu yerga kelganda, Toshkentga kelganda shunday qattiq zarba bilan mana shu yerga tushdi-da. Mana bu yerdan teshib, bir nima tushib ketdi. Men o'yladimki, bironta jism deb o'yladim-da, bir satilmi, bironta korobkami deb o'yladim. Qarasam, balachani shortiqchasi yechilib ketganda shuni yopdi. Qizcha, balacha. Keyin shuni tepaga qaradimki, o'zi shu aniq mana shu balkondan tushgani aniqda. Uyda derazasidan emas, balkondan tushgani. Shuni qaradimki, hech kim ko'rinmaydi. Keyin shu yerda yurgan bir kishi dadasi ekan. Dadasi keyin chovib borib ko'tarib oldida. U balacha o'zi qotib qolganda, qotib qolgan, manshillari ko'kargan, keyin qulog'idan ozroq qon keldida. Hali u kishi boryapti, hali bir kishi odamlar ko'rdi-ku, yo dedi, tamom bo'ldi dedi. Keyin hammamiz qo'rqinch holiga kechasi bilan uxlolmay, mazam bo'lmay chiqdi meni ham. Bu noxush holat to'g'risida bu ilohim oxirgisi bo'lsa-da, lekin buni oldini olmasak agar o'zimiz, bu kelajakda yana bir holat, noxush holatni keltirib chiqarsa. Mas'ullarga shu yerda yopib beringlar deb aytgansizlarmi? Bu haqda 1-2 marta men o'zim ko'rdim, mana bu odamlar yopgan, panjara qilgan, mana bu rishotkalar qilganini mumkin emas degan gaplar bo'lardi. Biz ham bir yopmoqchi bo'ldik. Bu obshi fasadni nimasini buzadi deydi. Bildingmi? Shuning uchun bizlar ham jim qilib ketdik. Bo'lmasa nima qilardik? Biz ham yopib bo'lardikmi? Shu yerda men ham qo'rqaman, eshikni ochib qo'yisha. Mahkamlab yuramiz. Shuning uchun yopish kerak. Menimcha rishotka qilib berish kerak. Ular tomonidan iloji bo'lsa maydaroq qilib, kichikroq qilib. U birinchi marta kuzatilayotgan holat emasligini aytdi. Damkom Gavhar Abduvohidova.
Bir necha marta shirkatga murojaat qilishimizga qaramay balkonlarni yopib berishmadi. Orqaga surishdi. Mana natija fojia bilan tugadi. Qo'shni uylarda ayrimlar o'zlari balkonga balandroq qilib panjara o'rnatishgandi. 2-3 kunga qolmay oldirib tashlandi deydi Gavhar opa. Biz har doim aytamiz, o'zimiz ham xo'jayinlarimizga ham qo'shnilar ham aytayapmiz. Gaplashaylik, yo bo'lmasa o'zimiz nima qilaylik, mana bu taglarini yopib, juda ham katta ham nobob qurilgan. O'zimiz daj osilsak ham de qarash uchun yo kir yoyish uchun de qaraganimizda ham rishotkalarda o'zi nima bor-da, de qimirlash bor-da. Hozir balkonni bir yopaylik deganimizda shirkatdan yo'q, mumkin emas, ochiq turish kerak. Daj kir yoyish mumkin emas, bunaqa narsalar qo'yish mumkin emas. Ochiq chiroyli tursin degandi. Nima qilaylik endi bizlar? Kredit to'lasa odamlar bida. Nimaga yetkizsin odamlar yana? Qibirsin, hay qibirsa juda ham yaxshi edi. 9-iyunda sodir bo'lgan fojia Qorasuvda birinchi marta kuzatilmayapti. Aholining aytishicha, 1 yilcha avval yuqori qavatdan tushib ketgan ayol ham nobud bo'lgan. Bundan tashqari 83 uyda ijarada yashab kelgan oilaning farzandi 3-chi qavatdan tushib ketib joni omon qolgan. Shundan so'ng ular ko'chib ketishga majbur bo'lgan. Vaziyatni kuzata turib bizda bir savol tug'ildi. Nega bu uylarda istiqomat qilayotgan insonlar uchun qulay sharoit yaratib berilmasligi kerak? Fasadning chiroyli turishi muhimmi yo inson hayoti? Fasad kattalarga kerakdir, biroq odamlarning o'zi ochiq balkondan xavfsirab uni yopishga harakat qilayotgan vaqtda nega qarshilik qilinyapti? Umuman odamning belidan keladigan balkonlarni ochiq qildirishdan maqsad nima? Bularning qaysi biri inson hayotiga arziydi? Biz ayrim savollarga javob topish maqsadida Nur Sharq Test boshqaruv servis tashkiloti rahbari Jasur Sharipovga telefon qilib bog'lana olmadik. Aslida bu ko'p qavatli uylarning balkon bilan bog'liq muammosini shirkat hal qila olmaydi. Chunki Qorasuvdagi uylar Agramir Buildings mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan qurilgan. Demak, balkon bilan bog'liq muammoni avvalo shu tashkilot bartaraf etib berishi lozim. Mana bizning orqa tarafimizda Qorasuv massividagi hozircha egalariga topshirilmagan qurilish davom etayotgan ko'p qavatli uylar. Hozir e'tibor qildik, ushbu uylarda ham xuddi biz yuqoridagi ko'rganimiz kabi o'sha ochiq balkonlar bor. Hozircha bular egasiga topshirilmagan. Umuman mana shu tartibda uylarni qurilishi ertaga mana shunday ochiq balkonlar kelgusida ham yuqoridagi kabi noxush holatlarni keltirib chiqarmasligi uchun bizningcha bugun hozir o'ylab ko'rish kerak. Xulosa qilish mumkinki, uylar nafaqat chiroyli, balki xavfsiz va aholi yashashi uchun qulay bo'lishi lozim. Qorasuvliklar gunohsiz qizaloqning nobud bo'lgani mas'ullarga saboq bo'lishiga umid bildirmoqda.